Borib. Yaxshimisiz? Ishga kech kelishini qarang. Xotini voqli voqli uyg'otsa bo'lmasmikan? G'ulom aka, turing, ishga kech qolasiz. Uf, o'zim bilib bilib turaman, borgin. Kiyimini g'ijimligini qarang. Tavba, eringni kiyimini chiroyli qilib dazmollab chiqarib yubormaysanmi? Qanaqa befarosat xotin? Hamma har xilda. Bonu. Oh, voy, muncha g'ijim narsa kiyib oldingiz, yeching, dazmol qilib beraman. Odamlar gapiradi. Ey, kim ham menga qaraydi? Shoshonmi? Tushundingmi? Xotini qaramas ekan deydi. Har kuni ishxona завтрак qiladi. Qiladida, xotini tayyorlab bermagandan keyin, eridan keyin uyg'onsa kerak. Shunaqa ham befarq xotin bo'ladimi? Bo'pti, xotin, men ketdim. Voy, завтрак tayyorlab qo'yuvdim. Ay, yo'q, kecha olma. To'xtang,